may oyi vijdon erkinligi va diniy islohotlar targ'iboti oyligi butun respublika bo'yicha ta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan guruhlar kesimida maqolalar chiqarish, musobaqalar o'tkazish, umumiy diniy islohotlarni targ'ib qilishga yo'naltirilgan. Konsepsiyaga ko'ra, diniy sohadagi davlat siyosatining maqsadi nimadan iborat? Bilamizki, hozirda O'zbekistonda 16 ta konfessiyalar bor. Diniy konfessiyalarimiz. Davlatning siyosati esa hozirda aynan ana shu konfessiyalar o'rtasida totuvlik va o'zaro mehribonlik, bag'rikenglikni targ'ib qilgan holatda ular bilan faoliyat yuritish bo'ladi. Bizning javobimiz shu. Xo'p, to'liq emas lekin. Nikoh tuzishga doir diniy marosim qachon amalga oshirilishi mumkin? O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 11-moddasiga binoan bu o'sha ZAGSdan o'tilgandan keyin nikoh marosimlari o'tkazilishi o'sha belgilab qo'yilgan. Qonunda belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tgandan keyingina diniy marosim o'tkaziladi. Xo'p, birinchi savol quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida O'zbekiston qanday davlat ekanligi belgilangan? Demokratik, huquqiy, hech kim aytmagan javob, huquqiy, ijtimoiy va dunyoviy davlat hisoblanadi O'zbekiston.